Aya, ayajonim, tug'ilganimda ilk ko'rganim nigohlaringiz yorqin edi. Bugun u biroz so'lg'in. Ilk ko'rganim sochlaringiz tim qora edi. Bugun u qordek oppoq. Ilk ko'rganim yonoqlaringiz olmadek edi. Bugun u ajinlarga joy beribdi. Ammo men uchun o'sha shahlo ko'zli, dilbar yuzli gulu lolamsiz. Aya, Allohim, bugun 73 bahorni qarshi olgan jannatimni tez qaritmagin. Nurli nigohlarida yana uzoq yillar o'zimni ko'rishni istayman. Ayajon, biz birga qariymiz. Hozircha siz kutib turing, xo'pmi? 18 yoshingiz muborak bo'lsin. Mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim onam, onajonim onam. Aya, ayajonim, tug'ilganimda ilk ko'rganim nigohlaringiz yorqin edi. Bugun u biroz so'lg'in. Ilk ko'rganim sochlaringiz tim qora edi. Bugun u qordek oppoq. Ilk ko'rganim yonoqlaringiz olmadek edi. Bugun u ajinlarga joy beribdi. Ammo men uchun o'sha shahlo ko'zli, dilbar yuzli gulu lolamsiz. Aya, Allohim, bugun 73 bahorni qarshi olgan jannatimni tez qaritmagin. Nurli nigohlarida yana uzoq yillar o'zimni ko'rishni istayman. Ayajon, biz birga qariymiz. Hozircha siz kutib turing, xo'pmi? 18 yoshingiz muborak bo'lsin. Mehribonim onam, beozorim onam, beg'uborim onam, onajonim.